Assalomu alaykum. Chiqib ketdi-ku. Assalomu alaykum hammangizga. Men yana bugun sizlar bilan astral bo'ldim. Bugun men mana shu cheksizlikda 4 ta mana bu daraxt niholi bilan kuchayib, zombilardan omon qolib, creeperlarning portlashidan uyimni asrashim kerak. Unday bo'lsa go. Qish. Men birinchi qiladigan ishim vap. To'xtanglar. Birinchi savol, men bu yerda nima qilaman bu yerda o'zi? Daraxtlar o'smagan bo'lsa, Sherbek, yaxshimisan? Xo'sh, unda yaxshi bo'lsang, unda kel. Nima qilishni? To'xta, kechqurun bo'lganda zombilar bizni bosib olishadi. Shuning uchun biz yerto'la bunker yoki biror uy qurishimiz kerak. So'z bor edimi bu yerga tushga? Ay, urma. To'xta sen. Qayt, to'xta. Iltimos urma. Jonim yerimda qoldi. To'xta. Men seni uraman. Joning yo'qmi? Qara. Chiq yo'qol. Ana shunday. So'ziga qaytib tushasanmi do'stim? Xo'p, mayli, bloklardan ko'proq qaziymiz. To'xta, birinchi savol bor menda. Uy quramizmi, bunkermi kichkina loydan? To'xta, mana shu qaziyotgan joyimizni kattalashtirib, tepasini yana 2 qavat qilib yopamiz. O'shanda ham blok tejaladi, ham bizning vaqtimiz tejaladi. Tusha qolib, unday emas, qaytib nega yopasan? 2 qavat qilyapmiz deyapman, be. Sen ham bir ahmoq ekansan-da. Sendaqalarga tushuntiraverib o'zimga qolmaydi. Chiqish yo'lini bittalik blokdan qilamiz. Bu yerni nimaga qaziysan? To'xta. Yo'q, to'g'ri. Mana bu yer chiqish bo'lsa agar, yana men senga mol edimmi menga xom go'shtni pishirmasdan shunchaki basharangga